Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar va sinavandalar. 2020 yil bahor oylarida ustoz Rahmatjon Qurbonov menga qo'ng'iroq qilib, bitta topshiriq berdilar. Bir davrada ustoz Rahmatjon Qurbonovning qo'shiqlari va ko'pchilik e'tirof qilgan takrorlanmas Davudiy ovoz sohibi unvonlari haqida bahs munozara bo'lib o'tgan. Shunda yoshi 60 dan oshgan, katta lavozimlarda ishlagan bir odam, u hozir ham hayot Davudiy ovoz sohibi unvonini Rahmatjon o'ziga o'zi qo'yib yuribdi. Dinga umuman tushunmaydi. Davud alayhissalomni ham tanimaydi, tarixini ham bilmaydi deb kinoyali gapirgan. Shu davrada ustozning yaqin do'stlari ham bo'lgan va bu voqeani ustozga yetkazgan. Va o'z navbatida ustoz menga qo'ng'iroq qilib, agar haqiqiy chinavanda bo'lsang, 1983 yildagi maqomchilar ko'rik tanlovida ishtirok etgan hay'at a'zolari va ishtirokchilarini topib ularning fikrlarini yozib olishimni tayinladilar. Men taniganimcha va topganimcha ko'rik tanlov ishtirokchilari bilan uchrashib, ulardan intervyu oldim. Ularning fikrlari yozib olingan videoni ustozga ko'rsatdim. Bu ishim uchun menga rahmat aytdilar. 1983 yilda bo'lib o'tgan maqomchilar ko'rik tanloviga bu yil fevral oyida roppolasa 40 yil to'ldi. O'tgan 40 yildan buyon qanchadan qancha san'atkorlarga xalq hofizi, xalq artisti kabi unvonlar berildi, ammo bu e'tirofga hali hech kim qayta sazovor bo'lmadi. Shuning uchun ham ustoz Rahmatjon Qurbonov Davudiy ovoz sohibi unvonini 100 ta xalq hofizi unvoniga, 1000 ta xalq artisti unvoniga almashmaganlar. Boshqa unvonlarga umuman qiziqmaganlar. Shunday bo'lsa-da, ustozning san'ati e'tirof etilib, 2018 yilda mehnat shuhrati unvoni va 2021 yilda, ya'ni vafotlaridan keyin fidokorona xizmatlari uchun unvonlari bilan taqdirlandilar. Shu yozuvlar arxivimda turgan edi. Unda ishtirok etgan buyuk san'atkorlar: O'lmas Rasulov, Mahmudjon Tojiboyev va Rahmatjon Qurbonovlar hozir oramizda yo'qlar. Xotira kuni munosabati bilan ushbu lavhalarni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Marhamat, xulosa o'zingizdan. San'atini suyadigan xalq uchun qolib ketgan, javobini olmagan muxlislarimizni savollariga javob berishni ma'qul topdik va studiyamizga ustoz san'atkor Davudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonovni taklif qilganmiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Endi esa hurmat va ehtirom ila O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston respublikalarida xizmat ko'rsatgan artist Davudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov. Mana bugün biz siz bilan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Davudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonovni taklif qildik. Avvalambor biz siz bilan mana shu yerda o'tirgan shogirdlar bilan hamisha faxrlanib yuramiz, chunki shu ilm dargohida o'qib ilm olib mana buyuk san'atkor darajasida, ustoz san'atkor darajasida ko'rishga
biz müşerref bo'layotganimizdan. Assalomu alaykum aziz ildoshlar. Siz sog'inib kutgan tasmadagi qo'shiqlar ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Chiroyli so'z ila suhbatdan bahramand bo'lay desangiz, ko'rsatuvlarimiz oxirigacha biz bilan birga qoling. Mana bugun biz ustoz san'atkorlar Ko'muljon Otaniyozov, Otajon Xudoyshukurovlarning sevimli shogirdi, ularning izdoshi, endi aziz san'atkor Dovudi ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov xonadonidamiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni o'zingiz guvohi bo'lganingizdek Dovudi ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov. Rahmatjon, studiyamizga xush kelibsiz. El suygan san'atkor. Nafaqat Xorazm, balki o'zbek qo'shiqchiligi rivojiga o'zining munosib hissasini qo'shib kelayotgan ustoz go'yanda. Kuchli, shu bilan birga yoqimli ovozidan hayratlangan ustozlar e'tirofiga ko'ra, Dovudi ovoz sohibi maqomiga ega bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rahmatjon Qurbonov bugungi musiqiy dasturimiz mehmoni bo'layotir. Olqishlar bilan kutib olamiz. Xalqimiz sevgan san'atkor mana Dovudi ovoz sohibi deb o'zbek eliga, Xorazm ahliga juda ma'lum va mashhur bo'lgan Rahmatjon Qurbonov o'zining mana ijodiy jamoasi bilan hamda bugungi kunda mamlakatimizda milliy san'atning, milliy maqomning rivojlanishidagi mavjud muammolar, yechimlar xususida O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Dovudi ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov bilan suhbatlashamiz. Rahmatjon aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Xush bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli teletomoshabinlar. Mana fursat yetib, zo'r telekanalda xushvaqt tok shousida yana ko'rishyapmiz. Vaqtingiz xush bo'lsin. Xorazm maqomlarining muktadoni, suvoralarining bilimdoni, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Dovudi ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov bugun tok shouimiz mehmoni. Savol: nima uchun konsert dasturlari va tadbirlarda sizni Dovudi ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov deb e'lon qilishadi? Rahmat savolingiz uchun. Dovud alayhissalom hayoti bilan o'zim tanishib chiqdim. Menga shu nomni berganlaridan keyin 83-yilda ko'pchilikka ma'lum Toshkentda O'rta Osiyoda birinchi maqomchilar ko'rik tanlovi bo'ldi. Shu ko'rik tanlovda birinchi o'rinni ikkita sozanda, ikkita g'ichakchi, ya'ni Abduhoshim Ismoilov, yana birisi O'lmas Rasulov degan bir g'ichakchi qori g'ichakchimiz bor, akamiz bor. O'lmas aka bilan shu Abduhoshim qo'shiqchilardan, ashulachilardan faqat mana birinchi o'rinni berdilar. Shu 83-yilda butun gazetalarda, jurnallarda, shuda jurida o'tirgan, ya'ni hay'at a'zolari tomonidan Arif Alimaxsumov, Saodat Qobulova, Nasim Hoshimov, Fattaxon Mamadaliyov, Fayzulla Karamatov va yana ko'p ustozlar, endi bularni sanab o'tadigan bo'lsak, manda shu diplomi uyimda saqlanib turibdi. Agar ko'raman desangizlar, kofiyasi, shu diplomni kopiyasi Xivada muzeydan turibdi. Shunda Dovudi ovoz sohibi deb shu e'tirof qilingan, ham shu vaqtda chiqqan afishalarning tagida ham yozilgan. Men bu narsa bilan qiziqdim. Bu Dovud kim bo'lgan ekan bu? Qanday ovozga ega bo'lgan ekan? Hazrati Dovud o'zini ovozi bilan, ya'ni sanolar kitobi deb aytiladi, Zabur degan kitobni u kishiga nozil qilib, Alloh taolo bizga sallam mana yetib kelgan shu kitoblar, shu sanolarni aytganda Allohga
münacat kılıp, yalvarıp, aitken vaktinde onun avazıdan bütün alamlarca gekeler egen. Şimdi bir rivayet var. Adam aleyhisselamdan şu gelip perişteler bilen gelip bir ormana giyende bu ormandan şimdi bir avaz gelmiş. Şunda adam hata ettiler. Bu kimin avazı bu? Sihirli avaz eken. Adamını sihirlep koyar eken. Dese şu periştelerden Hazreti Cebrail aykana geldiler. Bu sizi ummatlarınızdan birisi şu Hazreti Davud'un avazı. Güzel yakşı avazı var eken. Kança yaş yaşayken eken bu kişi. Kança yaş yaşıydılar. Dese 60. Şimdi avaz bilen 60 yaş yaşıymı? Hiçbir anda şu yüz kılıp bersinler Allah-u Teala'dan söylüyoruz. Bunun ilacı yok şimdi yazılımda. Meyli ben bana min yıl belliye şunu şu kırkından geçtim şu kişiye verdim. Şu kişi hiçbir anda şu avaz bilen 100 yaş yaşasınlar. Şunu Allah'ıma yetkezin. De periştelere iltimas kılgın vakti. Şimdi ömrü tüyüp 960 yaşap bu anla ki can alışa Ezrail'i giyen vakti. Şimdi vaktiniz yetti can. O ahır ben vaktim bulmadı hala. Yok vaktiniz geldi. Ahır 940 buldu. Ha doğru 960 buldu. Yani 40'ı var. Dese, yadınızdan çıktı mı ahır? Falan vakti şu Hazreti Davut'a böyle verdiniz şu 40 ne? Yok ben hiç kime ber yanamaz ben de. Birinci yalganam şundan başlandı dedi. Ben hiç kime ber yanamaz mı yazdım. Ben özüm yaşıyorum anda. Şu şey hayattan toymak yok. Diyen söz ben şu rivayetten gel çıkan diyen yapları istemiyorum. Hoş avazlılık yarın paşalık amda batadı halkımız. Şimdi hafız hafız dediler. Şu hafız degen sözde mesuliyeti cüda ağır boladı. Hafız. Yani Kur'an'ını yad bloçu. Kur'an'ını, kari Kur'an'larını hafız dediler. 18 binden ziyad hadisini biledigen adamını hafız dediler. Suhbatını başa etkendi, sizi tanıştır etkendi, Davudi avat sahibi dedim. Halk şunu diye baha bergen sizge, biz oşa 80'inci yıllarda talep edik. Biz Xorazmlı dostlarım, kubaların xonasiga kirsek, sizi rasmlarınız, sizi audio yazularınız, daim tinglardik, xivalik dostlarımız bar edi. Şunu diye Davudi avat sahibi deyip yazıp koyulgen, sizge berilgen oşa baha siz için kançalar muhum bogen, oziz düşünge layık korup, akladım da böyle ismi bugün. 83. yılda şu makamçılar kırıklarla bulup etti. Bu avazdan bence şu Davudi avaz sahibi de ilan kılışken şu itiraf yetişti. Keyinçelik membelerden tapıp okuyup örgüyüp çıkartıyken bu son bu Davudi avaz sahibi diyen gibi cüde bir kette mercekken Davud aleyhisselam. O kişinin avazı da avaz bu dönemez eken. Şu senalarını bana zabur nazır bugün o kişiye 150 senadan ibaret zabur. Şimdi siz takirli yapsız o. Biraz bazıda betop buldum da yapırdınız hala. Betop buluşki hakkıyız yok. Hala bu Davudi avazdan halk rahatlamış gerek. Hala köp hizmet kılışız gerek dedim öyleyim. Sağ olun. Hamisi. Rahmatjon Qurbonovga ta'rif berilganda Davudi avaz sahibi degan o'xshatish qo'llaniladi. Davudi iborasini ma'nomcha mazmunini hamma ham bilmasa kerak. Mana shu haqida to'xtalsangiz. Bu nom Davudi avaz sahibi deb 83-yilda O'rta Osiyo maqom ko'rik tanlovi bo'ldi. Shunda endi ustozlar shu hali hakam dedi ki, şular tamamından menge berilgen nam. Bu nam kim için? Kanda ile kim ben için cüde aziz. Çünkü ben bu namge erişiş için ben mihnet kıldım. Küreştim. Sahnada küreştim. Hakiki icadi küreş buldu. Ben hafızlar, eşullahçıların içi de ben bütte özüm şurada birinci orumlu aldım. İkinci oringe hatta eskim yok. Fakat üçüncü oringe hafızlar verildi. Ben bu özümle
maktapamaz. Ben şu derece kreştim şu namıya iyi buluş için. Uzunluğumun sanatta, xonandalik sanatında yangi ovozni paydo bo'lishi butun bir yurtni, xalqni bayramiga aylanib ketadi. Xorazmda bunday xalqimizni bayramiga aylangan ovozlar ancha-muncha topiladi. Lekin mana shu ovozlarning eng o'ziga xoslaridan, eng betakrorlaridan biri Rahmatjon Qurbonovdagi ovoz. Bilasizmi? Nima uchun Rahmatjon Qurbonovni ovozi ko'p yashayapti? Chunki har qanday ilohiy fazilat asosan ezgulikka ezgulikka bo'lganda ham Xudo yo'lida xizmat qilmasa, unda fazilat aytaylik, yaxshi fazilat ham yomon bir fazilatga aylanib ketishi mumkin. Masalan aytaylik, aqlli odam aqlini Xudo yo'lida ishlatmasa, ezguliklarga sarflamasa, unda odam borib jahil bo'lib qoladi. Bunday misollarni ko'p keltirish mumkin. Rahmatjon Qurbonov mana shu ma'nodagi go'zal hofizlarimizdan biriki, uni ovozida ezgulik bor. To'g'ri, Xorazmga xos, Xorazmda azgina bir tanovarga o'xshagan tez narsa chosangiz ham odamlar qo'lini qirsillatib o'yinga tushib ketaveradi. Xudo bergan ham. Lekin ana shu Xorazmdan chiqqan mana shu Rahmatjonning ovozida nafaqat o'ynatish, balki o'ylatish fazilatlari bor. Bu ashulash uchun juda muhim narsa. Bu o'sha hali Rahmatjon Qurbonov yoshliklarida o'sha ilk yosh maqomli yigitlarining ilk tanlovida 1983-yilda yo'q o'zini namoyish etgan eng go'zal fazilatlardan biri edi. Ashulachilar ko'p qatnashdi. Lekin Rahmatjon Qurbonovning qatnashishi o'sha konkurs uchun bir voqea bo'ldi. Chunki bu xalqni bayrami bo'lib bo'lgan edi bu ovoz. Bu ovoz uchun ancha-muncha, masalan, nazarga tushib ulgurgan ovoz. Konkursda o'ziga xos bir tomoni shunda iborat ediki, bitta masalan, san xorazmliymisan, qatnashyapsanmi, Farg'ona narsalarini ham aytdi. Buxoro narsalaridan ham aytdi degan sharti bo'lardi. Ana shu shartlarni to'laqonli Farg'onani Farg'ona chaqirib, Buxoroga xos narsani shu Yusuf Rajabiy bizga ta'rif qilgan buxorcha uslubda qilib aytgan yagona hofiz mana shu Rahmatjon Qurbonov. Endi ovozni xalqimiz juda qadrlab kelgan. Masalan, endi biz ham o'sha payt yosh bo'lganmiz, mana qatnashganman, birga qatnashib nima qilganmiz, o'sha mani xato qilmasam 3-ta birinchi o'rin bo'ldi. Manimcha, man Abduhoshim Rahmatjonga birinchi o'rin berildi. 3-ta birinchi o'rin bo'ldi. Endi gap o'rinda emas ekanda, mana keyingi konkurslarda ham grant-pri olganlarni ko'pchiligi ham Rahmatjon Qurbonov darajasidagi hofizlar bo'lolmadi. Tom ma'noda Rahmatjon Qurbonovning ovozini, imkoniyatlarini o'sha birinchi yosh maqom ijrochilarining konkursi tasdiqladi. Va o'sha
radyo, televizyonu kökken yol açıp verdi. Bu geçen Rahmacan radyo televizyonlarında Xorazmda, Toshkentda çıkıp yürüyen. Lakin bu, bilasizmi, o'sha ba'zi paytlarda hatto o'sha ovozi ham kerak bo'ladi-da. Ovozi shunday narsaki, o'shuncha kamchiligingiz ham yoqib sizni mashhur qilaveradi. Ana shu Rahmatjonni mashhur bo'lishlarida albatta birinchi o'rinda Alloh taoloning mehribonligi, lutfi, karomati va qolaversa Allohning inoyati bilan o'sha 83-yilda, 1983-yilda Toshkentda o'tkazilgan yosh maqom ijrochilarining ilk ko'rik tanlovi Rahmatjon Qurbonov uchun oltin ko'prik bo'ldi desak, menimcha xato qilmagan. İnsan ovozining ta'sir kuchi shu qadar ulug'ki, masalan, men o'zim Rahmatjon bilan Toshkentga ishga kelgan paytlarimda ancha-muncha yurishimga to'g'ri keldi, ba'zilarda nimalarda. O'sha Rahmatjon shunday aytganda odamlar kelib, odamlar ichib tiktas kelib, rahmat, hofiz, qon bosimi ko'tarilib turdi, anchalar manlashib qoldi degan joyni o'zim eshitdim. Qoy. Mana ovozi tas. Ko'ryapsizmi? O'sha Davudiy ovoz degan odamman nimadandir qattiq ta'sirlangan. Davudiy ovoz o'zi nima? Hazrati Davud bu Qur'onda ham bor. Hazrati Davud alayhissalom Zaburni qiroat qilganlarida ormondagi daraxtlar, o't-o'lanlar hammasi sukut saqlar ekan. Qushlar osmonda shundoq muallaq qotib qolar ekan. Davudiy ovoz sohibi deganda o'sha kim aytgan bo'lsa ham buni yanglishmagan. Yanglishmagan. O'zi bunday bahona juda kamdan-kam odamga beriladi. Bu ovozda yana bir fazilat borki, bu odamda yuqori pardalar ham yaxshi. Oo, falakka chiqadi. Lekin o'sha past pardalarda aytganda ham ovozda hech qanaqa bir xastalik sezilmaydi. Umumiy bir xastalik bor, Alloh bergan. Endi u dardni xastalik bor. Ana shu Rahmatjondagi mana shu dard ovozga ko'chganda bu ovoz Davudiy ovozga aylanadi. Shubhasiz shu birinchi respublika Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar tanlovi desam menimcha haqiqat gap bo'ladi. Chunki bungacha bunaqangi tanlovlar o'tkazilmagan. Endi yana bir jihatni aytib o'tishim kerak. Shaxsan men uchun o'sha davr konservatoriyada ta'lim olayotgan jarayonimizga to'g'ri keldi.
Bu yan bir tamamlama bizi bir olmadığımız deseyi bo'ladi. Çünkü o şey paytda konservatoriyamizda şark kafedrası deyilardi. Şark kafedrası da respublikamızı zabardast ustozlar ta'lim berishar. Hali yosh san'atkorlarimiz Rahmatjon Qurbonovni ovozini endi shu konservatoriya Xorazmda o'zida ba'zi bir odamlar hali ko'p anglab yetmagan bir paytda Orbot al-Masumi bizga o'sha yovvoyi chorgohni o'rgatdi. Va Rahmatjon bilan birga aytib yurardik, keyin endi kasb tanlovda birga aytish imkoni bo'lmadi. O'zi chiqib yovvoyi chorgohni katta avj bilan ijro etdi. Bu endi juda bir katta shu ajiotaj bo'ldi. Odamlar endi nima desa bo'ladi. Bir qorong'i tunda chaqnagan bir yashinga o'xshab ketdi-da bu ijro. Bizim özümüzden mahriya bulup kaldık hemeniz. Ondan taşkariyinde Rahmatjon'un avaz imkaniyatları güde keyniydi. Bir çek çekeresi yok perdelerini alıp şuna hangi bir güzel icra buldu ki o şefayette jüri hayatı da oturgen Fazıl Muzaffarovich başçılığındaki o şey hay'at qorpakalar, turunakalar, o yertepeler, kamuna ismayilolar, katta katta makam dargalar oturgan. Hammalari bir ovozdan u konkursni laureatlik maqomidan tashqari Davudiy ovoz sohibi degan bir laqabni bir kunyani nimaga Rahmatjonga taqdim qilishdi. Bu endi bu hech kutilmagan bir juda bir bu milliy musiqamizni g'alabasi edi o'shanda. Maqomotni, maqom ijrochiligini g'alabasi desa, o'sha paytda o'sha Yevropa tendensiyalari, Yevropa san'atining tendensiyalari juda ham ustuvor bo'lgan bir paytda va milliy san'atga past nazar bilan qaralayotgan paytda bu Rahmatjonni chiqib mana shunday ijro etishi, hatto o'sha yerda o'tirgan Yevropa musiqasini namoyandalari, vakillari ham hammalari qarsak chalishga chin dildan qoyil qolib qarsak chalishga majbur bo'ldi. Siz bir 40 yillik 40 yil oldingi xotirangizni esga tushirmoqchiman. Ya'ni Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib respublika maqomchilari birinchi tanlovining bo'lib o'tish jarayoni va yakuni to'g'risida bir fikrlaringizni almashsangiz. Rahmat. Rahmat. Avvalambor mana birinchi respublika maqom ijrochilari tanlovini o'tkazilishiga biroz to'xtalamiz. Bu nima uchun aynan 1983-yil o'tkazilganligi haqida biroz ma'lumot bermoqchiman. Buni sabablardan biri O'rta Osiyo deyilardi, o'sha Markaziy Osiyo hozirgi hududimiz. Toshkent davlat konservatoriyasi 1972-yili o'zida yana bir kafedrani kashf etdi. Bu kafedranın nomlanishi Sharq musiqasi kafedrasi deb nomlandi. Ana shu kafedranın ochilishi sobiq ittifoq davrida onsonlikcha kechmagan. Xabaringiz bor, o'sha kezlari Yevropa sentrizm degan so'z keng bir ommalashgan payti 1983-yil fevral oyida kafedrani tashkil topganiga 10 yil to'lishi munosabati bilan birinchi respublika maqom ijrochilari tanlovi o'tkazildi. Mana bu tanlov 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan
18 yaşından 32 yaş geçe bugün ham sazanda, ham xonandalar qatnashishi uchun mo'ljallangan. Albatta bu yerda respublikamizni turli viloyatlarida mumtoz musiqa merosini targ'ib etishdagi xizmatlari bilan qolaversa, mana badiiy jamoalarda faoliyat ko'rsatayotgan o'sha kezlari xonandalar, sozandalar qatnashishlari mumkin edi. Shularni sarhisob qilinganda 39 nafar ishtirokchi qatnashdi. Ularning ichida ham xonanda, ham sozandalar. Bu albatta 10 yil muddatda bizni nazarimizda kamga o'xshab tuyuladi. Lekin mana shu konkursni tuzilgan dasturiga nazar soladigan bo'lsangiz, uncha-muncha ishtirokchi unga yurak yutib qatnasha olmaydi. Shartlar og'ir. Juda og'ir shartlar. Juda og'ir shartlar. Mana endi o'sha 39 nafardan birinchi bosqichdan keyin bir 25 nafar odam qoldi. İkinci bosqichdan keyin bir 15 nafar ishtirokchi qoldi. Üçüncü bosqich demak haqiqiy tanlov bo'ldi. Unda o'sha afsuski endi joylar naqa cholg'ularga bo'lingan emas, mukofotlar ham boshqa ham umumiy o'rin berilgan. Bitta birinchi o'rin mukofot, ikkita ikkinchi o'rin mukofot, uchta uchinchi o'rin mukofot. Jami 6 ta mukofot berilgan shunda. O'sha kezi Ulug' Rahmatjon Qurbonovda ketdi. Endi haqiqatda mana qarangki, ham yosh ovoz, ham zabardast ustozlar qo'lida ta'lim olishi uni. Ham ko'plab ustozlarning ta'limiga muyassar bo'lganligi. Komiljon Otaniyozov, Otajon Xudoyshukurov, Orif Alimasumov va ko'plab shular singari zabardast ustozlardan ta'lim olganligi mana shu tanlovda o'zini ko'rsatdi. Va xalqimizni orasida Dovudiy ovoz sohibi degan unvonga ham sazovor bo'ldi. Buni xalq beradi. Bu unvon masalan faxriy unvonlarni davlatimiz beradi. Xizmat ko'rsatgan artist, xalq hofizi, xalq artisti degan. Lekin ovoziga nisbatan misol uchun mana Farg'onada Farg'ona bulbuli degan unvon bilan Tavakkal Qodirov ovozi bo'lgan. Shuni singari Dovudiy ovoz sohibi deganda biz ko'z oldimizga Domla Halim Ibodovni, Rasul Qori Mamadaliyevni va ulardan keyingi avlod vakillarini albatta biz Rahmatjon Qurbonovni tushunamiz. Rahmatjon o'sha kezlari turkum dasturda bo'lgan turkum asarlarini me'yoriga yetkazib ijro qilgan. Undan tashqari o'sha turkum asarlarida mana Mo'g'ulchay dugohi aytganda eng katta avjini ham qo'shib aytgan. Bu avjini u Rahmatjon aytgan avjini talabalar yodda tursin, hattoki o'sha katta-katta hofizlarimiz ham aytmas edi. Lekin o'sha katta avjini o'rinlatib joyiga qo'yib ijro etib bergan shunda. Juda katta olqishlar olgan. Mana endi sozandalarimizdan ikkinchi o'rin demak faqat sozandalarga nasib etdi birinchi konkursimizda. Dutorda Abdurahim Hamidov, qo'shnaydi Yo'ldosh Tojiyev va rubob ut cholg'ularida menga nasib etdi. Uchinchi o'rinlar hammasi talabalarga nasib etdi. U ham bo'lsa Mahmudjon Tojiboyev, Hurriyat Isroilova, Mehri Bekjonova. Mana bular uchinchi o'rin sohibi bo'lishdi. Qarang, endi o'sha paytdagi mas'uliyat, hay'at a'zolarining salobati,
Men hali hali ishlaymanda, qarang, o'sha paytda kiygani bir ko'ylagim ham bo'lmagan ekan. Sahnada kiygan, kiygani tayyorgarlik bo'lganimi bo'lgan. Keyin teatr va rasmiy san'at institutida kostyumyorlik nimamiz bor, domlalar yordam berishganda ustozlarimiz. O'sha yerda uzun chiroyli villurdan tikilgan teatralli sahnaviy libos bo'lgan villurdan haligini menga berishgan, o'shani kiyib chiqib aytganman. O'sha paytda chiqib aytganman, lekin men o'zim o'sha nimada konkursda ishtirok etib, yonimdagi mendan katta o'sha ustoz san'atkorlarni, ayniqsa Rahmatjon akamni muxlisi bo'lib qatnashganmanda o'sha paytda hali eslayman. Bitta narsani aytay, o'sha rasmga tushgan nimamizda Rahmatjon akamni rasmlarini shu aytib turgan joylardagi rasmlarini tagiga Dovudiy ovoz egasi, sohibi deb yozgan. Dovudiy ovoz. Bu hazil akam gap emas bu. O'sha paytda o'qib yurgan bo'lganlar, menimcha o'sha paytda student bo'lganlar, talaba bo'lganlar, katta kurs. O'sha paytdan kim men aytdimda, haqiqatda mana shu nomni, shu anaqani bu unvon bu. Bu juda katta unvon berilganda o'sha paytda, Dovudiy ovoz egasi. Endi u paytdagi olqish, u paytdagi muxlislarni o'rnilaridan turib qarsay cholib aytganlardan keyin o'sha nimalarini, maqomlarini. Hattoki Berta Davidova ustozimiz xudo rahmat qilsin, kelib bitta iltimosim bor, duo qilganlarda bitta iltimosim bor. Sarobori Oromijonni menimcha. Shu Sarobori Oromijon. Yana bir marta aytib berdim bolam deganlar. Rahmatjon aka. Ha, Rahmatjon aka. Ikki marta aytganlar. Menimcha adashmasam shuni men eshitganman. Xo'jayinim ham ko'p ta'kidlaydilar-da, o'sha paytlarda biz Sasha aka bilan yaxshi ko'rishib yurgan paytlarimiz, podeshkaga kelganlar, nima qilganlar, lekin ko'proq Rahmatjon akalaringa Xorazmlikki ular, Xorazm maqomlariga rostdan mazza qilishgan, yig'lab, qorilar qatnashgan, pastdagilar yig'lab o'tirib eshitishgan musiqalarni. Dod faryod deb haligi avjlarini olganlarda, haqiqatda Dovudiy qilib avjlarini olganlarda Rahmatjon akam, devorlar titrab ketgan. Shunasi, men mubolag'a emas bu. Devorlar titrab ketgan. U konservatoriyani nimasi larzaga kelgan o'sha paytda. Jimirlayapti men ham eshitdim. Shunday larzaga kelgan. Biz o'zimiz bu yoqda shunaqa voy, u qanaqa ovoz ekan, qaynab chiqqan buloq. U Dovudiy buloq qaynab chiqqanda biz muxlislarni o'zi, qatnashchilarni mana o'zi allaqachon oliy o'rinni berib bo'lganda, bitta aytganlarida yo'q oliy o'rin. Bilasin, bu gapimdan nima demoqchiman? Men ularni maktab ko'klarga ko'targanimdan ularni Alloh ko'klarga ko'targan. Nima aytsangiz, ularga Alloh yuqtirgan bu Dovudiy ovozni. Xudo ularni men ovozda paytimizda bo'lgani uchun, o'qish paytidagi jarayon bo'lgani uchun, masalan, ko'pchilik ilk bor bo'lgani uchun ko'p ham qiziqish bo'lmaganda, sen qatnash degan bo'lgan narsa bo'lganda o'sha paytda. Shunda bizning domlamiz O'zbekiston xalq xobizi Orbal Mansur, qatnash qo'yveringlar, odamlarning ko'ziga ko'rinasizlar. Oyim aytib ki, tayyormas-ku dasturimiz. Desam, shu Rahmatjon, men, Mahmudjon,
Mehri Hojimatova, Ulmasakka Rasulov, Abduhoshim Ismoilov, keyin Abdurahmonga Hamidov bo'lardi dutorchimiz. Rahmatli akalar. Hammamiz endi o'sha paytdagi bular sostavda edi, tasavvur qiling. Hammamiz o'zimizcha yulduz bo'lganmiz. Rahmatjonimizcha yulduz. Men o'zimcha yulduz bo'lganman, Mahmudjon o'zicha yulduz bo'lgan, Abduhoshim aka o'lmasakalarni gapirmasa ham bo'ladi. Endi ular bilan tanlovga qatnashdi o'zi bo'lmaydi. Endi hammasi aralash, lekin o'sha xonanda sozandiga bir tengda o'rin beradi deyishdi. Qatnashdik. Endi juriyda ham dahshat odamlar o'tiribdi. Hammasi kuchli maqomdonlar, maqomni ipidan yinasigacha biladigan ustozlarimiz. Farzida Karamatov, Otanazar aka, Fattohxon aka, Mamadaliyev, Tavakkal Qodirov. Bilasizmi? Anaqa To'xtasin aka, Bobirbekovlar, musiqashunoslar, Ravshan aka, Yunusovlar o'tirgan edi u. Ularni yonida baribir qo'rqasida dalg'alarda, baribir o'sha paytda o'zini dalg'alari bo'lishgan. Lekin qatnashganmiz, o'rin olganmiz. Endi yigitlarimiz baribir bizdan yuqori chiqqanda, endi biz qizlar bo'lgan uchun birinchi marta unaqa tanlovga qatnashganimiz uchun tortinganmizda. Ularda endi biz qilib aytmaymizda, biz endi qizlar sog'ina bo'lib aytganmiz. Ramajon, Mahmudjonlar shu borarlar o'sha oshda aytadiganga aytishib ulovda olib ketib qolishgan. O'rinlarni bo'lishayotganida judayam qiynalishganda juri a'zolari judayam hammasi. Keyin endi biz ikkita qiz qolganmiz, Mehrixon bilan. Bular endi qizlar hali bular davom ettiradimi, yetmaydimi deb bizni pastga tushirib olishganda. Lekin yigitlarimizni o'sha ulovda olib ketib qolishgan, lekin shularni ichida o'shanda Rahmatjonga judayam bir omad kelganda, muxlislarni, tinglovchilarni, juri hay'atini bilan yuqori ballarini olishga muvaffaq bo'lgan. Ana shu ustozlarimizni eng yuqori bergan balli bu xonandani o'sha Davudiy ovoz sohibi deb tan olganida, ya'ni bu o'sha o'lmas eng yuqori avzlarga yetadigan hofiz, o'lmas ovoz sohibi degan ma'noda berilgan yuqori bahosi deb bilaman.